Hammaga assalomu alaykum. O'zbekiston sharoitida kerak bo'ladigan sizlarga mahsulotni olib kelganmiz. Buni sizlarga hozir ochib, ko'rsatib, test qilib beramiz. Bu apparatimizni vakuumli upakovщик, ya'ni vakuumator deyiladi. Bizda buni Yamnaqa demak degan firmasi bor, Redmond degani bor va Hyundai firmaniki bor. Ko'rayotganlarda 3 xil variantimiz bor. Bu apparatlarimiz garantiyali bo'ladi. Bunda sizlar go'shtdan tortib, oddiy mamlakat poliz ekinlari yoki sabzavot mevalari, misol uchun, suxu fruktlar yoki mamlakat kolbasalar, kaji qurtlarni ham vakuum qilib qo'ysanglar bo'ladi, pakovka qilsanglar bo'ladi. Buning uchun o'zining mamlakat rufinli paketlari bo'ladi. Shu apparatlarimizni hozir sizlarga ochib ko'rsatib, obzor qilib tushuntirib beramiz. Mahsulotimizni ochib ko'ramiz, ichida nima chiqadi, komplektda sizlardan nimalar chiqyapti, sizlardan bu ketdi. Hop. Ichidan birinchi o'chirda instruksiya konsultatsiya, ya'ni ishlatish bo'yicha qo'llanma rus tilida hammasi qulay va oson tushuntirilgan bo'ladi. Keyingisi apparatni o'zi o'zi mana mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ustida plyonkalar, zashli plyonkalari ham bor ekan. Sitvoj kabel uning shuradan chiqadi. Bitta rulon paketi o'zini, vakuumli paket va qo'shimchasiga 15 ta yana qo'shib beriladigan paket. Bunaqa ko'p apparatlarda chiqmaydi. Yaxshi ko'p qo'shib qo'yishgan ekan. Qo'shimchasiga mana bu shlankasi chiqadi. Bunda sizlar yoki butulkalarni yoki bonkalarni vakuum qilsanglar bo'ladi. Nasadkasi orqali qilish mumkin bo'ladi. Xo'p, mahsulotimizni to'kka tiqib yoqib oldik. Bu yerda ko'rayotganimizda o'zida 5 ta rejimi bo'ladi. Birinchidan rejimlarini tushuntirib o'tamiz. Birinchisi suxoy vakuum i zavivka deyapti. Ya'ni vakuum qiladi va o'zi nima payat qilib beradi. Nima deyapti? Yopishtirib beradi paketini. Shunaqa. Ikkinchisi vakuum vlajni vakuum izavishga deyapti, ya'ni ichida suvi bo'lsa, misol uchun suvli mahsulotlar bo'lsa, o'shanga ishlatiladi. Uchinchisi vakuum konteyner deyapti, bu yerda o'sha aytganimizdek butulkalar, baklashkalar, shunaqa vakuumli idishlarni qilish uchun. Mana to'rtinchisi zavivkani o'zi bez vakuum ekan, bu degani plyonkani prost yopib beradi, vakuum qilib tortmaydi. Xo'p, endi keyin stop funksiya hammasini ishlatayotgan paytingizda stopni bosib o'chirishingiz mumkin bo'ladi. Apparatimizda ikki knopkasi bor, chetida bossa o'zi ochiladi va mana bunday qilib yopiladi. Mana bu narsasi nima deyishingiz mumkin? Misol uchun paket standart razmerda bo'ladi. Bizni vakuum qilmoqchi bo'lgan narsa kichkina bo'lishi mumkin, katta bo'lishi mumkin. Misol uchun kichkina narsa qilmoqchi bo'lsa biz o'zimizga kerakli razmerni kesib olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun mana shu razmer bo'ladigan bo'lsa, shundoq qilamiz-da. Mana paketimizni ikkiga bo'lib berdi. Juda qulay narsa ekan. Ko'p vakuumatorlarda bu funksiyasi yo'q. Xo'p. Bu apparatimizni boshda ko'rsatganimizdagi mana shunaqa holatda qissa bo'ladi. Bunda mana qurtlarni ham qissa bo'ladi. Kelisi bilan mana shu qutni hozir vakuumdan chiqarib turib, o'zimiz ko'ramiz, ya'ni qanaqa chiqadi. Mana qurtlarimizni ham savoldik. Misol uchun, o'zingizga kerakli razmerda kesib olishingiz mumkin. Endi mana shu razmerda qilib ko'rmoqchiman. Xo'p, buning uchun suxoy vakuum izopayki funksiyasini bosamiz. Suxoy vakuum zapak knopkasini bosamiz va o'zi stop avtomatik yonadi. Keyin bitta ochsa o'zi vakuum qilib, mana bunaqa paykka qilib qo'ygan bo'ladi. Bu qurt misolida ko'rdik. Endi Balganskiydan qilib ko'ramiz. Ko'rayotganingizda mana savoldim mahsulotimizni va qoramizni. Mana buni bosib tursa ovozini tortib oladi. Ko'rayotganlarda Balganskiyimizni bajig'lab qo'ydi. Havo qolmadi ichida. Buni bemalol xaladniga otib yuborsa bo'ladi. Bu apparatimiz kimlarga kerak bo'lishi mumkin? Bu apparatimiz
hidi bir-biriga o'tib ketmasligi uchun mahsulotlarni abdini vakuum qilib qo'yish holati odamlarga yoki qishki manzilkasiga vakuum qilib tashlab qo'yish holatiga yoki kichkina biznes ochib qurt-qurt mashina sotmoqchi bo'lganlarga to'g'ri kelaveradi. Mahsulotda narxi $95 garantiyaga ega. Mahsulot yoqqan bo'lsa, bunaqa varianti bor. Qo'shimchasiga Redmond firmasiniki bor, bu sal mushniroq bo'ladi. Qo'shimchasiga Hyundai firmasiniki ham bor. Hammasi naliqida garantiyasi bilan bor. Mahsulot yoqqan bo'lsa, zakaz berish uchun pastdagi nomerlarga telefon qiling va batafsil ma'lumot olib zakaz bering.